Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bobomurod, yaxshimisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Bezovta qilib qo'ymadikmi sizni? Yo'q. Kim bu? Avvalambor sizni Allohimga banda, Rasulimizga chin ummat bo'lgan shukrona ayyomingiz bilan muborakbod etamiz. Rahmat. Ayni damda biz sizni Telegram ijtimoiy tarmoqlardagi Dildagi izhorlarim jonli qo'ng'iroq radio loyihasidan bezovta qilyapmiz. Ushbu loyiha boshlovchisi bo'laman. Xo'sh. Bugun mana shunday ajoyib chiroyli unutilmas kuningizda yaqinlaringiz tomonidan tabriknoma kelib tushgan loyihamizga sizni tabriklash maqsadida nima deb o'ylaysiz? Bu tabriknoma sizga yaqinlaringizdan kim yo'llagan bo'lishlari mumkin? Bilmadim. Onam bo'lsa kerak. Albatta juda ham to'g'ri topdingiz. Bu tabriknomani sizga barcha yaqinlaringiz, jumladan ukangiz Bekzodbek, turmush o'rtog'ingiz Lobarxon, xolalaringiz, ammalaringiz nomlaridan onajoningiz Laylo opa tabrik maktubi yo'llabdilar. Xo'sh. Agar ijozat bersangiz, ruxsat bersangiz albatta, onajoningizni siz uchun yo'llagan samimiy dil tilaklarini hamda chiroyli she'riy nomalarni o'qib eshittirsam. Xo'p. Assalomu alaykum. Biz uchun mehribon bo'lgan jonajonim, yuragimni bir parchasi suyangan tog'im, aziz o'g'lim. Bugun men uchun eng ulug' kun, eng ulug' qutlug', eng baxtli va eng unutilmas kunlardan biri. Shu kunda dunyoga kelib, hayotimga ma'no, qalbimga beqiyos quvonch olib kirgansan. Allohimga behisob shukrlar bo'lsin sendek farzandni bergani uchun. O'g'lim, senga eng avvalo mustahkam sog'lik, uzoq va barakali umr tilayman. Qadaming qutlug', yo'llaring doimo ochiq bo'lsin. Qaysi ishga qo'l ursang ham omad yor bo'lib, mehnatlaring samarasini ko'rib yurgin. Hayotingda hech qachon qiyinchiliklar sening ruhingni sindirmasin. Aksincha yanada kuchli, sabrli va matonatli qilsin. Yangi qurgan oilangiz ilohim muhabbatga, mehr-oqibatga, hurmat va ishonchga to'la bo'lsin. Kelinim bilan bir-biringizga suyanch, dalda va quvonch bo'lib yashanglar. Xonadoningizdan kulgu, quvonch va baraka arimasin. Dasturxoningiz doimo to'kin, qalbingiz xotirjam, yuzingizdan tabassum arimasin. Allohim sizlarni eng baxtli juftliklardan qilsin. Bir-biringizga yelkadosh bo'lib, qo'lni qo'lga berib barcha orzu maqsadlaringizga yetib yuringlar. Farzandlaringizning baxtu kamolini ko'rib, ularning shirin kulgusi bilan uyingiz yanada nurga to'lsin. Oilaviy baxtingiz mustahkam, muhabbatingiz esa yillar o'tgan sari yanada kuchayib borsin. O'g'lim, sen mening faxrimsan, yuragimning bir bo'lagisan. Sendan uzoqda bo'lish men uchun oson emas. Seni juda ham qattiq sog'indim. Qalbim doimo sen bilan. Duolarim senga hamisha hamroh. Qaysi joyda bo'lsang ham onang duosi seni asrab tursin. Kelinimni ham juda sog'indim. Allohim ikkalangni ham asrasin. Baxtli va totuv yashash nasib etsin. Sizlarni ko'rib ko'nglim to'ladi. Baxtim yanada ziyoda bo'ladi. Sen mening baxtimsan, mening hayotimning ma'nosisan. Tug'ilgan kuning yana bir bora muborak bo'lsin, aziz o'g'lim. Anqoning urug'i menga qarindosh. Dard to'lib ketganda topilmas sirdosh, nokasu nomardga hech yegmasin bosh. Bolamning omadin bergin Xudoyim. Mening yuragimni ezmaslik uchun, otasin tinchini buzmaslik uchun toliyin baland qil, baxtini butun. Bolamning omadin bergin Xudoyim. Bir o'zi 10 taning o'rnini bossin. Duch kelgan alamning bo'ynidan ossin. Doimo eng yaxshi kunlarni ko'rsin. Bolamning omadin bergin Xudoyim. Farzandlar sarasi ko'ngli oq sodda, kechagi arazi qolmaydi yodda. So'rayman duolar qilib bomdodda. Bolamning omadin bergin Xudoyim. Qarisam hol so'rab yo'qlab kelguvchi, qadrimni har nedan ustun bilguvchi, mendan so'ng izimdan duo qilguvchi. Bolamning omadin bergin Xudoyim deya mana shunday ajoyib bir chiroyli she'riy nomani ham mehribon insoningiz volidangiz tomonidan qabul qilar ekansiz.
Albatta sizning ham ular uchun aytar so'zlaringiz, tilaklaringiz bo'lsa eshitamiz. Avvalambor rahmat aytmoqchiman. Hamma yaqinlarimga, onamga rosa ham xursand bo'ldim to'g'risi. Nima desam, baxtimga sog' salomat bo'lsin onam. Ilohim. Menimcha sizni ozgina hayajon chulg'adi shekilli. Ilohim onajonlarimiz, hammamizning onajonlarimiz baxtimizga sog'-omon bo'lsinlar. Doimo mana shunday mehribonlaringiz baxtiga o'zingizni ehtiyot qiling. Yaqinlaringiz ardog'ida, e'zozida, qurshovida bo'lib yuring. Qadringiz hamisha har yerda qaddingizdan baland bo'lsin. A'lo kayfiyat sizni aslo tark etmasin. Tavallud ayyomingiz yana bir bora muborak bo'lsin. Salomat bo'ling. Osmonimda quyosh kulgan kun, dunyoga kelding, bo'ldim butun. Duolarim bo'lgan ijobat, o'g'lim bugun sen tug'ilgan kun. Otam onam degan so'zing bir baxt, sen mevamiz, biz bir daraxt. Jannatlarda qurib bergin taxt, ko'zim qorasi, qalbim donasi, umidim hayotim ertasi. Allohim bergan sevgim mevasi, ko'ray baxtingni bolajonginam, yuragim parchasi, parchasi. Umidim hayotim ertasi, Allohim bergan sevgim mevasi, ko'ray baxtingni bolajonginam, yuragim parchasi, parchasi. Parchasi, parchasi.